Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ala habibina Resulillah, ve ala alihi ve ashabihi ve men vela, ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz kadırdallar, hürmetli ekülkeler, abasingiller. Kısqara münasebet bildiriş maksadı da sizler bilen canlı mülakatke çıkıyapmız. Haq Taala kelimelerimizni haq, qalbimizdagi niyetimizni samimiy, ixlosimizni Alloh Taala o'zi tugal mukammal qilsin. Xo'p, munosabat shu diniy idora, ichki tartib intizom komissiyasi tomonidan ustoz domlalarimizdan biri Ishoqjon domlamizni o'z ishlab turgan lavozimidan, ya'ni masjid imomligidan bo'shatganligi to'g'risidagi hodisaga munosabat. Odatda hozirgi kundagi diniy idorada yangi islohotlar, fatvo bo'limi tashkil qilish va ulamolarni diniy idoradagi faoliyatga jalb qilish, undan tashqari musulmonlarimizni raisi bo'lgan Hazrat Nuriddin domla janoblarini samimiy dinga dardi bor, millatni g'ami bilan yotib turishini juda yaxshi bilamiz. Bunga guvohlik beramiz. Barcha imomlar, barcha bu soha ichida yurgan, tizimda yurgan odamlar e'tirof qiladi. Shu bilan birga Ishoqjon domla to'g'risida u kishiga bo'lgan munosabatni diniy idora ma'lum bir sabablarga ko'ra bu munosabatni bildirganligini hamma bilib turibdi. Lekin inshaalloh Ishoqjon domla bu millatda yetishib chiqqan ahli ilmlardan, bu kishini zoya qilinmaydi inshaalloh robbil alamin. Bu haqida shaxsan muftiy janoblarini o'zlari, shaxsan o'zimizni xususiy suhbatlarimizda ham ko'p ta'kidlagan ulamolarga bo'lgan hurmati, ularni har doim himoya qilishi, o'rni kelgan paytida boshini kundaga qo'ya olishini ko'rganmiz. Haqiqatan Nuriddin domlani bu masalada e'tiborli ekanligini bilamiz. Ba'zi paytlarda men o'zim ham sitam qilib shunaqa himoya qilinmayapti degan gaplarni gapirganman. To'g'ri, o'sha paytlarda bu gap o'shanga o'xshagan gapni gapirib o'tganman. Undan keyin bu masalada biroz men shoshqaloqlik qilganimmi, boshqa narsa bo'lganini o'zim ham aytganman keyinchalik. Endi sistema shunaqa ishlaydi do'stlar. Bu sistemada tizimi ichida yurgan odam biladi. Inshaalloh yaxshilik domlamizni xalq ichida muhabbati, e'tibori soqit bo'lib tushib qolmaydi. Bir ishdan ya'ni bo'shasalar, boshqa bir yaxshilik, boshqa bir yangilik inshaalloh kutib turibdi degan umiddamiz. Bu bir. Yana undan tashqari yana bitta masala bo'yicha endi to'xtashayotgani yo'q. Ya'ni bizni yurtimizda shunaqangi radikal ateizm, sekularizmni da'vo qiladigan, aslida islamofob bo'lgan jamoalar bellariga atlas ishtonni bog'lab olib dans tushyapti. Yo'q, ularni bu o'yinlari uzoqqa bormaydi. Inshaalloh yaxshilik bo'ladi. Domlamizga Alloh taolo sabr bardosh bersin, qilayotgan ishlarini Alloh taolo muvaffaqiyatli qilsin. Umid qilamiz diniy idora bu masala to'g'risida nomlamizni yana go'zal shaklda xizmatlardan foydalanadi degan umiddamiz. Inshaalloh bu yaqin kunlarda bo'ladi, Alloh nasib qilsa. Undan tashqari montajlar to'g'risida yana to'xtashayotgani yo'q. To'xtashmasin, bizni reklama qilishda davom etsin. Bir suhbatim bor edi meni razoat to'g'risida. Razoat degani bolani emizish masalasi. Bolani emizish masalasida emizikli bola o'sha emizgan ayolni bolasi bo'lib qoladi va shu emizgan ayolni ya'ni eriga ham bola bo'lib qoladi. Mana shu masala ko'tarilgan paytida bir iqtibosni keltirgan edim. Ayolning suti erining spermasidan degan matnni. Mana shu matnni ushlab olib, go'yoki Abror Muxtor Aliydan xato topdik biz. Ana endi buni sharmanda qilamiz deb go'yoki Ayyuhanna solishgan edi. Hatto bir ikkita odamlar diniy idoraga xatam yozibdi.
dini idoraga xat yozib, mana shu abror shunaqa gap gapiryapti, bunga chora ko'ringlar. Dini idorada men sizlarga aytayapman, ahli ilmlar o'tiribdi. Abror Muxtor Ali kitobdan tashqaridagi gapni gapirmaydi. Va dini idoradagilar aytishgan boshida Abror Muxtor Ali dini idorada ishlamaydi. Yana qaytadan so'rabdi bitta o'sha so'rovchi, keyin unga batafsil javob berishibdi. Muftiy janoblarini o'rinbosarlari javob beribdi. O'sha biz o'qigan Hanafi mazhab kitoblaridan dalillarni keltirgan. U matn shu. Ha. Ayol homilador bo'lishini asosiy sababi erni, ya'ni erligi, erlik urug'i. Homilador bo'lib farzand tug'ishining asosiy sababi erni erlik urug'i spermasi. O'sha sut kelib, sut emizadigan bo'lishini sababi ham shu. Shuning uchun mana shu sababdan ulamolar, fuqaholar ayolning suti erning spermasidan, erning urug'idan degan matnni keltirgan. Abror Muxtor Aliyning gapi emas bu. Bu matn bor gap. Buni o'sha sababidan, aynan shu shuni moddasidan chiqadi degan urug'ini berganlar ham bor ba'zi ulamolar. Xuddi sutga ozgina qatiqni aralashtirsangiz, qatiqqa aylanib ketadigandek, xuddi ashi deydi, xamir turishga o'xshagan bo'lishi mumkin. Lekin mana shu sabab ekanligini hamma bilan ittifoq aytgan. Hatto ajoyib bir masala bor. Masalan deylik. Bir emizikli ayol, eri bilan ajrashdi va boshqa erga turmushga chiqdi. Boshqa erga turmushga chiqqandan keyin o'sha emizikli ayol bir bolani emizdi. O'sha emizilgan bola ikkinchi erni emizikli bolasi bo'ladimi yoki birinchi erni emizikli bolasi bo'ladimi desa, birinchi erni emizikli bolasi bo'ladi. Nimaga desa, chunki bu sut narigi erdan degan masala bor. Fiqhni bilmasang, shariatni tushunmasang, men tashqi olib islom ustidan kulyapsan sizlar. Islomofobsizlar, shariatni kitobini o'qimagansan, islomni ma'lumotini o'rganmagansan. Ha, bu Abror mana xato gapirdi. Bu Abror gap emaski, barcha fiqhi kitoblarimizda turibdi bu gap. Ha. Ayolni emizikli bo'lishini asosiy sababi er. Er bo'lmasa, u ayol emizikli bo'la olmaydi. Er bo'lmasa tug'a olmaydi. Bu umumiy qonun. İlla Maryam onamızı oğlu İsa aleyhisselam atasız dünyaya kelgan. Bu endi mucize bu. Lekin başka hiç kimde bu mucizenin dava kılışı hakkı yok. Zina kıp koyup ben ersiz dünyaya keltirdim balan diye miydi? Nesap sabit bu iş gereği, erini tapıp bir iş gereği. Erini ne için tapıladı? Bu süt, bu bale kimden? Ekenini tapış için. Bu meselen tafsilatı ki, yani tayyar bu genemiz için, mabodo bizni O'zbekistonda kuchli ahli ilmlar, dini idorada, fatvo bo'limida, muftiy hazratlarini atroflarida katta-katta ulamolar o'tirganini his qilib gapiramiz biz shariatdan gapirgan paytimizda. His qilib gapiramiz. Bu gapni gapirsak, ertaga buni aksi, inikosi bizga chiqib keladi. Ulamolar bizga aytadi, mana masalan, eng menga to'g'ridan-to'g'ri e'tiroz bildira oladigan yaqin birodarim Hasanxon qori. Ayibxon domla, Muhammad Ayibxon domla. Muftiy janoblarini o'zlari ham to'g'ridan to'g'ri menga aytishadi, xato gapiryapsiz deyishadi. Keyin men to'g'rilayman. Ma'lum masalada ixtilof bor deyishadi. Ha, ixtilofda qaysi birini aytamiz deyman, so'rayman. Jamiyatga ma'lum manfaatni aytamiz. Aytamizki. Uchta to'rtta islomofobni İslomni yomon ko'rishligi sababli tushunmagan narsasi Abrorni xato gapirgan gapi hisoblanmaydi. Abror xato gapiradi, lekin ilmiy gapni gapirganda hech kimdan qo'rqmaydi. Ulamolar ham Alloh ajr bersin, mana diniy idora ikkinchi murojaatga xat bilan javob beribdi, xatda tindirib qo'yibdi, dalillarni keltiribdi. Abror Muxtor Aliyning gapini mana bunday deb tushunilsa to'g'ri bo'ladi. Noto'g'ri tushunishga urunmalaring. Salla montaj qilib o'zing xohlagan ma'noni ko'tarib yurmalaring degandek qilib qo'yibdi.
Perfect. Dini idoraga. Malades. Ben uzumunu yani kaotta kadr manosda oqlamoqchimasman da, lekin dini idora ilmni tarafini otdi. Mana shunaqa. Xuddi shun singari Soxchon domlamizni ham inshaalloh robbil alamin o'rni kelganda yuzlab, minglab tarafini olgan dini idora. Bu masalada biroz yani o'zlarini ichki tartiblari bilan munosabat bildirishgan, inshaalloh kelajakda yana domlamizdan foydalanadilar degan umiddamiz. Nargi montajni ham tushundinglar, demak. Ha, yana aytib qo'yay. Ayolning suti erni spermasidan. Bu gapimga fiqhiy joy ma'noda любой joyda javob beraman. Bu gap Abror Muxtor Aliyning gapi emas. Perfekt dedim, respekt deyishim kerak ekan. Respekt. Salomat bo'linglar. Bitta savol beribdi. Sigaret çeksa tahorat sinadimi? Tahorat sinmaydi, lekin sasib ketadi. Sassiq odamga aylanib qoladi. Atrofidagi odamlar undan jirkanadigan bo'lib qoladi. Xo'p. Barchalarga tashakkur. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يتقلر ده دوام تامس صابر إليك